orasida azizlar mana shu merosni taqsimlashga doir masalalarda juda ko'p tushunmovchiliklar sodir bo'lyapti. Afsuski, merosxo'rlar mana shu otani aybi bilan bo'lyapti. Aytamizki, mana hech qayerda yozilmagan bizda qoida bo'lib qolgan. Ota olamdan o'tgandan keyin hech kim hisob-kitob qilmasdan o'sha uyda kim yashayotgan bo'lsa, aytaylik kichkina o'g'il bo'lsa, mana shu uy tamom kichkina o'g'ildiki bo'lib qolish kerak. Yoki katta o'g'il ko'proq e'tibor qilgan bo'lsa, u katta o'g'ildiki bo'lib qoladi. Ota olamdan o'tgandan keyin kattalarga aytadiki, "Sen deydi chiqib ketgansan, kichkina ukaning haqqi bor. Bunaqa deyish kichkina haqqi yo'q." Bu yerda shariat ijro qiladi. Agar ota-ona farzandlarini o'rtasida dunyosini taqsimot qilmoqchi bo'lsa, olamdan o'tkunga qadar buni vasiyat qilmasdan taqsimotini qilib qo'ysin, hadiya qilib qo'ysin. Vasiyat qilsa ham hamma vasiyati e'tiborga o'tmaydi. Buni esdan chiqarmanglar. Ko'pchilik aytadiki, vasiyat qilingan deb. Vasiyat ham o'sha shariatning andozasiga tushish kerak. Ana o'shinda bo'ladi. Shuning uchun e'tibor qilmoqlik lozim bo'ladiki, tiriklik mahalda falon mana o'n narsa saniki, mana o'g'lim falon. U adob ham adolat bilan. Ota-ona o'zi mana biladi qaysi aytaylik bir o'g'li bir kasalroq bo'lishi mumkin. Ba'zilari ser farzand bo'lishi mumkin. Ba'zi biri kambag'alroq bo'lishi mumkin. Shunga qarab ota-ona hayot mahalda falon narsa seniki, mana ol bolam, falonchi seniki deb qo'yish kerak. Chunki payg'ambarimiz alayhi salatu vasallamning hadislari bor, aytadilarki, dunyodan o'tishdan oldin mol dunyoyingizni egalariga beringlarki, men o'tgandan keyin bu falonchiniki, falonchiniki demanglar, sizlar olamdan o'tgandan keyin u o'zi falonchiniki bo'lib ketadi deb. Ya'ni shariat belgilagani bo'ladi. Mana shu joyda biz xato qilyapmiz-da. Mana shu joyda xato qilyapmiz. O'shuning uchun tirik mahalimizda olamdan o'tmasdan turib, albatta endi bu dunyodan hamma o'tadi. Yo'q, men o'tmayman deydigan odamda o'zi yo'q. Shunday ekan, to' olamdan o'tgandan keyin farzandlar orasida shariat buzilish darajasidagi taqsimotni oldini olish uchun xohlasa tirik mahalda hadiya qilib berib qo'ysin adolatlar.